Bolalar, bugun sizlar bilan biza FIFA Mobile 25 o'ynaymiz. Do'stlar, bu Wolf Gaming kanalining o'zgartirilishi, ya'ni nima deb bo'ladi? O'zgartirdik. Aka-uka Games deb o'zgartirdik nomini. Do'stlar, bu kanalda ikkalamiz ham aka-ukalar video olamiz. Hammaga salom do'stlar. Iltimos, kanalga obuna bo'lib qo'ying va like tugmachasini bosib qo'ying. Keyin biz nima qilamiz? Bundan-da qiziq videolar olamiz. Bolalar, qani like'larni bosib taslang. Do'stlar, bu videoda biza FIFA Mobile o'ynaymiz. Tak, kirguncha pauza qilib turamiz do'stlar. Do'stlar, biz endi Chempionlar Ligasida o'ynaymiz. Men kimman deb o'ylasizlar, men Barselonaman. Qani ketdi. Hozir biz Chempionlar Ligasi madhiyasini eshityapmiz. Tak, kiryapti do'stlar. Play. Boshlandi o'yin do'stlar. Tak, zagruzka bo'lyapti do'stlar. Qani Ketdi do'stlar. boshlandi. Shunchaki Barsa bilan qaysi komanda degani? Qarorchi, o'sha komandani o'yini bo'lyapti do'stlar. Ular boshlab berarkan, Stegin hakam. Shtinchal hakam. Bo'ldi do'stlar, o'yin boshlandi do'stlar. Lewandowski'ni koptoy qani? Va zarba. Gol do'stlar. 3-minutdan gol urdik do'stlar. Do'stlar, keyingi videolarda men qo'shilishim mumkin va birga ukam bilan ularni o'ynaymiz, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Shuning uchun like bosib qo'yinglar. Agarda kanalga 1000 ta obunachi bersanglar, ikkalamiz birga ulanib Splashing Forces guruh 3 o'yinda o'ynaymiz. Lewandowski yana koptoy. Do'stlar, hozirgina Lewandowski gol uradi va zarba gol. 8-minutda yana gol. Do'stlar, 2-0 do'stlar. 1-minutdan yana. Do'stlar, hozirgina Lewandowski gol urish ehtimoli juda katta. deb aytdim, lekin ko'ftoliga tushib qoldi do'stlar. Dani Olmo. Yaxshi. Ana ketdi. Hozir Dani Olmo gol uradi yoki Lewandowski uradi. Kim o'zani o'zi? Kim bu? Lewandowski bo'lsa, 3-chi golni ham Lewandowski urdi. Lekin dahshat o'xshatib qo'yibdi-ya yuzini. Ha. 3-0 do'stlar va 18-minut. Esinglardami? Barsa bu komandani 5-4 yutgan. Kimni? Bu komandani. Barsa. Ha. Dani Olmo'da Gol gol. do'stlar. Dani Olmo'dan gol. Olmo. To'g'ri gol do'stlar. Dani Olmo'ning Dani Olmo laqabi Olmo bo'lishi ham mumkin. Yoki Yana Dani Olmo. Dedan Sukunish va Olmo. Do'stlar, juda ham zo'r laqab. Tushiramiz. Endi buni tushiramiz. Ana endi esa odam almashadi. Kim bilan kim almashadi o'zi? Vartabiski himoyachi. Nimagadir almashmabdi. Almashmagandir. Qarorchi 5-0 do'stlar. Hozir Dani Olmo yana gol uradi. Afsuski Dani Olmo emaskan, pas bermadi parazitga o'xshab. Endi almashyapti. Yamalmi? Yamal tushibdi. Yamal emas, Yamal o'yinda. Voy tushgan o'yin boshlansa. Tak do'stlar, kim bu? Rafinha, Lewandowski.
Hozir Lewandowski gol urishi ehtimoli salgina kichkinaroq. Dani Olmon gol urishi juda katta edi. Afsuski gol ura olmadi do'stlar. Marta 5 daqiqa bo'ldi. Qani Rafinha? Gol do'stlar. Barsida eng yaxshi ko'rgan odamim bu Rafinha. Braziliyalik. Mana 6-0 do'stlar. Qanaqasiga? Bu Chempionlar Ligasi o'ynayapmiz biza. Do'stlar, agarda Yaxshi vaqtda biz. agarda vaqt yetmay qolsa, ya'ni YouTube qo'yiladigan vaqt bo'lib qolsa, do'stlar, bu videoning ikkinchi qismini ham olamiz. To'ppa-to'g'ri. Rafinha qani? Yoki shu o'yin bilan tugatib qo'yishimiz ham mumkin. Gol. Rafinha gol urdi do'stlar. Yaxshi do'stlar. 7-0 hisob. Ana nima bo'ldi? Biz hech narsa qilmadik. Xirromchilar. Tak, do'stlar, yozib qoldiringlar kommentga. 11-may kim yutadi, Realmi yoki Barsami? Albatta Real yutadi. Do'stlar, siz qaysi klubga muxlislik qilasiz? Kommentga yozib qoldiringlar. Real yoki Barsa? Men Real. Men Barsa. Bugun kim Realni tarafida bo'lsa, bugun 4-may soat 16:50 da Barsa Real bilan Kelta o'ynaydi. Esinglardami? Barsa Keltani 4-3 ga yutgan. Do'stlar, Realning muxlislari kanalga obuna bo'lsin. Barsaning muxlislari esa videoga like bossin do'stlar. Pedrini chalishdi-yu g'irromchilar. Qochay, Nima qilishyapti bular? itaryapti-yu. Siqir hakam. Lamine Yamal afsuski topni olib qo'yishdi. Yana Lamine Yamal yana to'xtab ketib qolishdi. Akam bilan Fesum Abayd ular bo'lganimizda har doim 1-0 yutganman. Faqat bir marta akam meni 1-0 yutgan. Chunki men Fesum Abaydni chiqib o'ynamayman. Keyin pashli umuman omadim yurishmaydi Fesum Abayd. Lekin kuchli futbolchilar surmagan o'ziga. Lekin kimdir uchiq tashlagan ekan, shu chiqqani ketdi-da. Menda Ronaldo, Messi, Neymar bor edi. Menda ham bordi do'stlar. Urvinim necha edi do'stlar, bilasizlarmi? Urvinim 99 edi. Meniki 99 edi. 100 ga ozgina qolganda kimdir o'chirib olgan ekanda, shuni chiqqanim ketdi-da. Hozir meni Salohiddin akamni Urvini 103. Do'stlar, Salohiddinni tanisanglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki u bilan ikkinchi kanalimda videolar ovatdi. Birinchi kanalimga ham, ya'ni mana shu kanalimga ham video olganmiz. Do'stlar, biz yutdik bu raundda do'stlar. Endi ikkinchi o'yinni o'ynaymiz. Do'stlar, ikkinchini o'ynaganimiz uchun pauza qilib turamiz. Do'stlar, keyingi raundga o'tdik. Kimdir Real muxlisi bo'lsa, agar Real yutqazib qo'ydi Atleticoga bu o'yinda. Do'stlar, nimadir qot yotibdi-mi? Bo'ldi do'stlar. Tak, Lewandowski boshlab berdi, Lamine Yamal ketdi. Yo do'stlar, hozir chiqib ketadi. Pas ber. Bozor va do'stlar, akrobanchasi gol urishi mumkin-da hozir Lewandowski. Ya'ni o'sha so'kinish va olma. Gol urdi. Ko'rdinglarmi? Aldab gol urdi. Aldab gol urdi. O do'stlar, orqa majag'iga aylanib keyin gol urdi. Yaxshi, hozircha 1-0 zitotdi.
nega boyagi jamoa bilan ikkinchi o'ynamoqchilar deya Degan bo'lsa edi, havzni qilardik. agarda o'ramotda ham o'ynaganimizda ko'p vaqt bo'lib ketardi va yutib joylanmasdi. Do'stlar, hozir biz mana mashalarimiz bilan tugatib qo'yishimiz ham mumkin bu anaqani videoni. Keyin ikkinchi qismini ham olamiz. Tugatib hozirni o'zida olib qo'yishimiz ham mumkin-da. Vaqtimiz bo'lsa ikkinchi videoni hozirni o'zida ham olib qo'ysak bo'ladi. bugun. Ya'ni shu kunga. Yamin Yamalda kaptan. Yamin Yamal. Va zarba gol emas. O'rniga Rafinha gol urdi. Sot 3-0 mi? Ha. 3-0 bo'lsa. Do'stlar, ma'lumot berib o'taman. Keyingi videoda ikkalamiz ularni birga bir kontrda video olamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Juda qiziqarli video bo'ladi. Sizlar qaysi o'yindan video olishimizni xohlaysizlar? Kommentga yozinglar. Yoki HDFS'da olaveraylikmi futbolda yoki boshqa o'yinlarda ham olaylikmi videolarni? Kommentga yozib qoldiringlar do'stlar. Do'stlar, keyingi videoda mana bunaqa video olishimiz ham mumkin. O'yinlarga qanaqa joydan mod o'rnatsa bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri. Biz ko'p o'yinlarga mod o'rnatamiz, to'g'rimi? Masalan, konturimizda mod bor kelamiz. Menda 4 ta o'yin bor, uchtasida mod bor. Faqat FSMABda mod yo'q. bunda mod yo'q faqat. Do'stlar, sizga mod kerak bo'lsa, kommentda описаниеga yozib qoldiramiz. Keyingi safar ko'rsatamiz qanaqa mod o'rnatishni. Keyingi videoda ko'rsatamiz. Nima qildimmi? 5-0 do'stlar. Bizani 3 minut vaqtimiz qoldi do'stlar. Pauza qilib turamiz hozircha. Do'stlar, bu videoni hozir to'xtatamiz va ukamning ismini aytish esimizdan chiqibdi. Mening ismim Sohibov Islombek. Mana o'yin ham tugadi. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz, biz videoni to'xtatamiz. Iltimos, kanalga obuna bo'lib qo'ying va like tugmachasini bosib qo'ying. Video sizga yoqqan bo'lsa, bizning videomiz shulardan iborat edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog'-salomat bo'ling. Agar meni yuzimni ko'rishni istasanglar, 100 mingta obunachi bo'laylik. Xayrlashib qo'y. Xayr do'stlar. Salomat bo'linglar.